Assalomu alaykum, Zokirjon apparat kanalini aziz kuzatuvchilari, aziz muxlislari, a'zolari, xullas hammanglarga yana bir bor assalomu alaykum deymiz. Ana sizlarga o'sha o'ldirsam, osh o'ldirsin deydi, apparatchilarni o'ldirsam, messenjer o'ldirsin deydi ekan. Messenjer kodlarimiz bor, рабочий holatda. Mana ikki knopkalik original, uch knopkalik original, uch knopkalik original. Ikki knopkalikni haqiqiy ukasi desa ham bo'ladi. 16 22. Mana xudo xohlasa hamma soz holatda ishlab turgan. Ikki knopkaligimiz soz holatda. Endi bularni ползунка larni bir qator ko'rsatib olish kerak. Shu aybi bor xolos. Qolgan yog'i hamma yog'i чётко, rayonlarda muammo yo'q. Namangan viloyat Uch tuman shaharchasi Zokirjonga, kaminaga murojaat qilaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat.